Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Misrlik ayol jasad ichidan chaqaloq skeletini topishdi. Yaqinda arxeologlar Misrda qazish ishlari olib borish jarayonida bundan 3700 yil oldin vafot etgan Misrlik ayol jasadini topishganda, ne ko'z bilan ko'rishsinki, jasad ichida tug'ilmagan chaqaloq skeleti ham bor ekan. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Laboratoriya tekshiruvlari ayol olamdan o'tgan payti tug'ish pallasida ekanini ko'rsatdi. Skelet va jasad Asuandagi Kom Omboy ibodatxonasi yonida joylashgan qabristondan topildi. Bu qabriston eramizdan avvalgi 1750-1550 yillarda Nubiyadan oqib kelgan ko'chmanchi qabilalarga tegishli bo'lgan. Tekshiruvlar jasad egasi olamdan o'tgan vaqt 25 yoshda ekanini ko'rsatdi. Olimlar bu ayol tug'olmay o'lgan bo'lishi mumkinligini taxmin qilishdi. Ayol jasadi yotgan qabrda skeletdan tashqari yana keramikadan yasalgan idish va tuyaqush tuxumi po'chog'idan tayyorlangan marjon ham topildi. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.